Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar. Har doimgidek Show Biz News yana efirda. Va har doimgidek mening hamkasbim Bobur Yusupov kech qolyaptilar. Bu safargi bahona nima bo'lar ekan? Tug'ilgan kuningiz bilan Zaraxon, kech qolganim yo'q. Men surpriz tayyorladim sizga. Qaytarib oldim gaplarimni. Bobur, buncha mehribonsiz. Rahmat. Kecha Zarani tug'ilgan kuni bo'lib o'tibdi. Nimaga bir og'iz aytmaysiz? Çünkü men oilam davrasida nishonladim. Turmush o'rtog'im, oilam, opam, odam. Yaxshi o'tdimi? Zo'r o'tdi. Rahmat, Bobur. Juda ham xursand qildingiz. To'g'risi sizdan kutmagandim. Lekin qoyil qoldirdingiz. Rahmat. O'tirib oling, mayli endi. Assalomu alaykum azizlar. Omonmisiz? Bugun o'zi umuman hamma tug'ilgan kunini nishonlayotganlarni tabriklaymiz. Chunki yaxshi insonlar yanvar oyida tug'iladi. Va oktyabr oyida ham. Va ushbu daqiqalarda esa Zara sizga surpriz bor. Qanaqa surpriz? Bu emasmidi surpriz? Surprizni bir bo'lagida. Ha, qani? Siz ancha serqirli ijodkor ekansiz-a? Nega? Chunki men bir tarixga nazar solsam, nimalarni ko'rmadim-a? Voy, iltimos, hurmatli monitoringizni ishlatib beringlar. Ko'rmanglar. Ko'rmanglar maslahatim. Bundan taxminan 5-6 yillar ilgari milliy telekanalda faoliyatini boshlagan Zara Shirinova mana necha yillardan beri milliyga sodiq. Hozirgi kunda o'zbek filmlarini 1 baldan 10 balgacha deb baholaylik. Siz necha bal bergan bo'lardingiz? Bu vaqt davomida o'zining ko'plab qirralarini namoyon qilish istagida u bir nechta kliplar va birgina kinoda ham rol o'ynab ko'rdi, ammo bu ishini davom ettirmadi va bu juda to'g'ri tanlov, chunki iste'dodsiz aktrisalarimizni o'zi ham yetarli. Buni Zaraxonning o'zi ham tan oladi. Xullas, gapni qisqa qilib aytadigan bo'lsak, 2022-yilda Zaraning hayotidagi eng baxtli daqiqalar ro'y berdi. Birinchidan u turmushga chiqdi, oila qurdi. Ikkinchidan aynan ushbu yilda Bobur Yusupov Zara bilan intervyuni amalga oshirdi. Bu esa uning hayotidagi eng unutilmas daqiqalar bo'lsa, ne ajab. Bugun mening benefisim. Qaytadan. Rahmat. To'g'ri, samimiyroq bo'ling. Xo'p. Rahmat, juda ham xursand bo'ldim, Bobur. Men kutmagan surpriz. Bu ajoyib sovg'a uchun rahmat. Bir tarixga nazar soldik. 5 yil, 6 yil oldingi Zara qanaqa edi? Men uchun ham qiziq edi. Xo'sh, o'zgaribmanmi yo'qmi, Bobur? To'g'risini ayting. Zaharsiz so'zlaringiz bilan ayting. Ha, zaharsiz so'zlarim bilan. O'shanda ham zahar bo'lgansiz, hozir ham zaharsiz. Yaxshi tomon uchun. Lekin nimaga qaramayapsiz? Men bildim sababini. Ayol ich-ichidan qalban baxtli bo'lsa, hech qachon qarmas ekan, Bobur. Yaqindagina o'zimga shu savolni berdim-da, nega qarmayapman? Menimcha shu o'zi qarimagan ayolni eri qarib ketsa kerak. Yo'q, Xudoga shukr. Yoshlar. Yo, o'zi umuman ko'plab ayollarimiz yoshligicha qolib ketyapti-da. Men hozir qarab hayron qolyapman. Zara birinchi misol, birinchi xonandalarimiz va qolaversa men kecha ajoyib bir aktrisaning yoshini eshitib jinni bo'lib qoldim. To'g'risini aytaman, Zara mana kechagina ustoz san'atkorimiz Madina Muxtorovani ijodiy kechalari bo'lib o'tdi. Men qatnashdim. To'g'risi hayron qoldim. 26 yanvar kuni tug'ilgan kunlari ekan mana o'zlari. Qarang, mana shunday go'zallik, yoshlik. Nech yoshda deb o'ylaysiz hozir mana shu aktrisa? Agar shu ko'rinishlariga men yosh beradigan bo'lsam, Bobur, 45 yoki 50, mayli, maksimum 50. Hatto 50 ga ham tortmayaptilar da. Men 40 nechilar deb o'ylardim-da. Aynan mana shu bo'lib o'tgan ijodiy oqshomdan eksklyuziv lavhalar, eksklyuziv intervyu faqatgina bizda bo'ladi. Va buni birgalikda tomosha qilamiz. Chiqqan. Mushuk o'rkildi. Dadamning do'stligi hurmati. Agar shu ayiq polvonga turmushga chiqmasam, otimni boshqa qo'yaman. 1964-yilning 26-yanvar kuni Toshkentda tug'ilgan Madina Muxtorovaning ijodga kirib kelishi 90-yillarga borib taqaladi. Aktrisaning mahorat bilan ijro etgan rollari sababli ham tomoshabinlar nigohida hali hanuz Madina Muxtorova yosh erkatoy kelinchak obrazida gavdalanadi. Ammo ijodkorning o'zi allaqachon qaynona bo'lishga ham ulgurgan. Meni yonimda O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Madina Muxtorova turibdilar va biz butun milliy telekanalning ijodiy jamoasi nomidan sizni tabriklaymiz tug'ilgan kuningiz bilan. Tashakkur. Kelganingiz uchun rahmat. Hamma tomoshabinlarga ham mana shunday tug'ilgan kunlarda chiroyli tug'ilgan
kullarni o'tishini tilakdoshiman. Ko'rdingiz, juda ham chiroyli o'tdi. Yaqinlarim, qarindoshlarim, ustozlarim hammasi bilan birga mana shu davrani olib bordik, chiroyli o'tirdik. Va ko'rib turganingizdek, yaxshi kayfiyatda, xursandchilikda. 12 yoshingiz muborak bo'lsin deb qo'ygan dedilar. Hech qachon bundan qo'rqmasin, aytmaydim dedilar. Bizada teatrda Madina ham shunaqa erkalashadi. Hozir Dilnoza Kubayeva chiqqanlarida 12 yosh bilan tabrikladilar. Nega unaqa bo'ldi? Odam doim yaxshilik bilan agar yashasa, yaxshilik qilsa, hech qachon qarmaydi. Shuning uchun doim qalbi yosh bo'lishini istagan odam hamisha yaxshi niyat bilan yurish kerak, yaxshi odamlar atrofida yurish kerak deb o'ylayman. Madina opam bilasizmi, bolaligini saqlab qolgan aktrisa. Hech ham yoshlari oshsa ham qalblaridagi o'sha 16 yoshli damlari hech qachon ketmaydi. Bizi teatrimiz Madina Muxtorovani erkalab chaqiradi. Titi, nini, oy, ko'pini eslamayman. Havasim keladi, ular ham qilib qo'yadilar. Madina opam sahna uchun tug'ilganlar, sahna uchun yaratgan Allohim. Juda ham iqtidorga boylar, ularni imkoniyatlari juda ham katta, lekin rejissyor kerak, ulardan foydalanish kerak. Mana men bir spektakldan Dishali kelinda ularni taklif qilishdi rolga. Ular boshidan yo'q edilar, lekin o'shanda bildimki, Madina opam juda ham improvizatsiyaga ham boy aktrisa. Ichlari to'la g'ayrat, shijoat, xohish, istak sahnani o'sha nima deydi, nuri, shamchirog'i bo'ladigan aktrisa-da. Madina opamni kuzatardim, de hayron qolardim. Qirmizi olmada kuzatardim. Chimildiqda kuzatardim. Gulilarni ko'rmadim, afsus. Lekin Guli rolida ham ko'raman. Yaqinda biz boshlaymiz, davom ettiramiz. Ya'ni Alisher Navoiy spektaklidagi ijrolarimizni. Madina opam hech ham shu yoshlarga o'xshamaydilar-da. Sahnadagi chaqnashlari, yonishlari, sakrashlari, o'ynashlari, kuylashlari, quvnashlari bir narsalar qilib chiqadilar, ochilib ketadilar. Shunaqa sahna bilasizmi, to'ladi. Bitta o'zlari chiqsa ham sahna to'ladi. Shunaqa san'atkorlar bor-da, butun san'atkorlar. Madina opamga men uzoq umr tilayman. Bizi san'atsevar, duogo'y xalqimiz bor. Ular nomidan, jamoamiz nomidan, teatrimiz jamoasi, oilam nomidan, o'zim nomimdan Madina Muxtorovaga uzoq umr, mustahkam sog'lik, chiroyli o'g'illari bor, alqomat, labzi halol o'g'illari bor-da. O'shalarning rohatini, rohatlanib ko'rib yurishlarini, nabiralarining soni ko'p bo'lishlarini, kichkintoylarini xudo xolasa vaqt soati bilan yaxshi insonga uylantirishlarini tilab qolaman va o'shanda ham men xudo xolasa yonlarida turishni juda ham xohlagan bo'lardim. San'at shunaqa narsaki, biz ustoz ko'rgan san'atkormiz. Ustozlarimiz mana shunaqa tarbiya berishgan, ota-onalarimiz shunaqa tarbiya bergan. Kamtarin bo'l, hatto bir qadam o'tma g'urur ostonasidan, hatto piyolani o'par peshonasidan. Hozir endi eslab turamiz, mana ustozim Turg'un Azizov mana shu davraga bugun kelishlari kerak edi. Bugun yozilganida o'tib qoldilar. Abdurayim Abdubahobov o'tib qoldi, mana do'stam. Albatta, qalbimizda sog'inch, qalbimizda o'sha birga ishlab yurgan paytlarimizga ustoz bo'lgan paytlar. Endi hozir Minavara Abdullayevani ko'rdinglar. O'zimizni oilaviy qilib sekingina o'tkazdik-da. Bunaqa ijodkor O'zbekistonda yo'q. Nimaga? U bilasizmi, hamma janrni qiyomiga yetkazadi. Izlanadi. Masalan, drama bo'lsa, drama yo'lda izlaydi, izlanadi, ijodiy izlanadi. Tragediya o'ynasa, tragediyani izlanadi. Agarda komediya o'ynasa, ana komediyani izlanadi. Ana o'sha 3-4 to'rtalar umuman o'sha teatr tarixida qanaqa janr bo'lsa, shuni o'rganishga, shuni bekamikos ijro etishga harakat qiladi. Qo'liga bitta rol tushsa, ana shu rolni men o'ynayman yoki sen o'ynaysan, teatr jamoasi bersa, shuni uddasidan chiqishga harakat qiladi va uddasidan chiqadi. O'shunda masalan, dramada siz butunlay boshqa aktrisani ko'rasiz. Tragediyada butunlay boshqa, masalan, shu Gulini fojiasini olib chiqadi. Haqiqatdan ham tomoshabin birga Madina bilan yig'lab o'tiradi. Undan tashqari yana biz aytamizki, komediya yoki bo'lmasa shu bolani, o'g'il bolani o'ynagan.
Shunaqa qoyilmaqom qilib o'ynagan o'g'il bolani hech kim o'ylamaydi bu Madina Muxtorova deb. Har bitta o'sha unga yuklatilgan vazifani u birinchidan miridan sirigacha o'rganishga xalqqa yetkazib berishga harakat qiladi. Ikkinchidan o'zini ustida juda ko'p ishlaydi. Bunaqa aktrisalar ekan. Har doim tinchlik, salomatlik bo'lsin. Sog'inch, mehr, muhabbat urib tursin, yuragimiz urib tursin bir-birimizga. Yaxshiliklar bilan. Azizlarim, sog' bo'ling, yuzga kiring, faqat hech qachon qaramasdan har doim hozirgidek yosh, chiroyli, latofatli bo'lib yuring. Qanaqa yaxshi niyat qildingiz menga tug'ilgan kunimda, rahmat. Sog' bo'ling, azizlar, tabriklaymiz. Har doim hozirgidek go'zal bo'lib yuring. Albatta, biz ularni studiyaga ham chaqiramiz, gaplashib qo'ydim. Eksklyuziv alohida kelib biz bilan suhbat quradilar. Hozir tug'ilgan kunlar haqida gaplashdik va aynan Burak O'zchivitni ikkinchi o'g'li 1 yoshga to'libdi va eng qiziqarlisi yosh juftlik 1 yil davomida farzandini yuzini hech kimga ko'rsatmagan ekan. İlk marotaba ko'rsatishgan. İlk marotaba ko'rsatishgan va bu o'rinda Shahzoda Muhammedova ham kecha aytayotgan edi. Ya'ni 1 yoshgacha o'g'lim yuzini ko'rsatmayman deb. Sababini endi o'zlaridan so'rash kerak. Sababni savol bermadingizmi bobo? A men gaplashganim yo'q, Instagramda yozib qo'ygan ekan. Ha, bo'ldi, tushunarli. Ketdik, Burakka qaytamiz. Xullas, Burak O'zchivit kecha o'sha o'g'liga profil ochib beribdi Instagramda, ikkinchi o'g'liga, 1 yoshli bolaga va u 15 soat ichida 29 mingta obunachi yig'gan. 1 yoshli bolaning profili. Hatto 1 yoshli bolada 29 mingta obuna bor. 15 soatda. O'zingizga xulosa chiqaring. 28 ga kirib mana 37 mingta bo'ldi. Eh, qani ko'raylikchi. Alohida bunga to'xtalamiz. Turkiyaning eng mashhur juftliklaridan biri Burak O'zchivit va Fahriye Evgen 18 yanvar kuni ikkinchi farzandi bo'lmoq Kerem O'zchivitni 1 yoshli tavalludini nishonladi. To'g'risi, shunchalik mashhurligiga qaramay tug'ilgan kun anchayin oddiy va kamtarona bo'lib o'tdi. Shu o'rinda esa bizning ijodkorlar bolasini 1 yoshli tug'ilgan kunini nishonlasa, butun mahallada karnay surnay ovozi-yu du-du gap bo'lib ketadi. Ammo Burak O'zchivit bolasini tug'ilgan kunini uyida bir piyola choy bilan oila davrasida o'tkazishga qaror qildi. Bu mashhur juftlikning muxlislari esa Keremni, ya'ni ularning ikkinchi farzandini yuzini ilk marotaba ijtimoiy tarmoqlarda o'sha kuni ko'rishdi. Ma'lumot o'rinda aytadigan bo'lsak, ularning katta o'g'li Karan esa bu yil 5 yoshni qarshi oladi. Shu kunlarda esa yana bir sirni aytib o'taman sizga. Yaqin kunlarda Turkiyaga safarni mo'ljal qilyapmiz. Mizmi, ish qilib, Bobur? Voy, siz Xitoyga borib keldingiz, yetmaydimi? Xitoy boshqa, Turkiya boshqa. Shorinda Xitoycha qo'shiq o'rganib kelmadingizmi? Xitoycha qo'shiq eshitib keldim. Kimdan? O'zbekiston xalq artisti Zulayho Boyxonovadan. Shunaqa zo'r qo'shiq kuyladilar Xitoy tilida. Jonli ijroda, Bobur. Ishonasizmi gapga? Ishontiring. Darrov isbot kerak-ku sizga bobo. Albatta, mana men hamma narsani isboti bilan joy-joyida qilaman-ku. Xo'sh, biz Zulayho Boyxonovaga telefon qilyapmiz, o'rtoqlar. Alo. Zulayho opa, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Ishlaringiz yaxshimi? Ha, xudoga. Sog'indim sizni. Sizga o'rganib qolibman, Zulayho opa. Sizni ko'p vaqtingizni olmayman, ko'rsatuvdan bezovta qilyapman. Xitoyda bo'lib o'tgan O'zbekiston madaniyat kunlari haqida gap ketdi. Mendan Xitoycha qo'shiq so'rashyapti, lekin men Zulayho xonimadan eshitaylik dedim. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Men tanimadilar. Bular boshlovchi Bobur Yusupov, Zulayho opa. Bo'ldi. Boburjon, ha, tanidim uka. May etdim, Zulayho opa, maromiga yetkazib, butun Xitoy xalqini oyoqqa turg'izib, qarsaylar og'ushida kuylagan Zulayho Boyxonova kuylashlari kerak hozir Xitoy tilidagi qo'shiqni dedim. Agar mumkin bo'lsa, ikki qatorini. Xo'p bo'ladi. Qachon? Hozir. Hozir. Avvalo bu qo'shiq tarixini ozgina aytib o'tsam, avval
borganimizda xuddi mana shu qo'shiqni eshitib qolganidan, xitoy tilida shu qo'shiqni o'rgandim. Bu o'zi asli xitoycha ikkinchi qo'shig'im. Operni televizorlardan qo'shgan, lekin mendan kutishmagan edi. To'g'risi men ham kutmagandim. Lol qoldirdingiz, loyiha bo'lib Xitoyda meni. Jonli ijroda xitoy tilidagi qo'shiq. Rahmat, rahmat. Zara sizni ham lekin davrani juda ham sayli nurli obordi. Rahmat. Qo'shiqchini obordi. Siz bilan nima desam, chet ellarda birinchi marta bo'lishim, lekin davrani qo'lga olishingiz, o'sha jonli yonib turishlaringiz, sahnada yonib turishlaringiz juda ham nima desam, yoningizda bo'lib xursand bo'ldim. Rahmat. Zulayho opa, men ham yaxshi boshlovchiman, a? Bo'ldim. Men ham yaxshi boshlovchiman-ku, meni ham maqtang. Chidolmayapti, Zulayho opa, meni maqtasangiz, men bu bola chidolmayapti. Biri birilardan zo'rsizlar. Rahmat Zulayho opa, endi sizdan o'sha tarona. Faqat zo'rlab boradi. Rahmat kattakon. Sog' bo'linglar, rahmat. Ilohim, mana shunday safarlarimiz davomli bo'lsin. Boburjon, siz ham bizga qo'shiling. Ketel safarlarimizda birga bo'laylik. Bo'ldi, bo'ldi, nasib bo'lsa bu safar birga boramiz, opa. Qo'shiqni ayting. Rahmat. Qo'shiq eshitaylikindi.Zeni don xi guang huang hong liao tang,lao xin le ye se zhou wei bei dang yang,dan yi shou xiu,hei dan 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 xiang,mei li du qin yan zou zui bu shen huang,yin hang chong diang liang,ye de xin guang. Shay bei bu qin yin de meng bei shang, bei kai na shan xin, zhang yan yan de huang, shay zai san na ye da zu zai de ye shang. Mana shunday bo'lib davom etdi. Qoyil, Zulayho opa, qoyil. Gap bo'lishi mumkin emas. Xitoydagi xotiralarimni yodga soldingiz, Zulayho opa. Sizga katta rahmat. Yo'q demasdan, shunaqa telefon orqali bo'lsa ham bizga kuylab berganingiz uchun. Rahmat, sizni keyingi ko'rsatuvlarimizga taklif qilamiz. Agar qarshi bo'lmasangiz, suhbatingizni olaylik. Albatta. Shen shen de jongo chin, yong de jongo gun. Chin chin de jongo ren, hora de jongo sin. Shen shen de jongo chin, yong de jongo gun. Endi ishondingizmi? Ishondim, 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 ishondim. Lekin yoqimli tarona. Alla aytganday bo'lar ekan. Ajoyib. Qo'shiq. Lekin men qoyil qoldim. Telefon orqali bo'lsa ham uylarda hozir nima biladi deysiz? Qo'ng'iroq qilyaptilarmi? Kuylab berdilar Zulayho Boyxonova. Rahmat aytamiz ustoz. Shu o'rinda Bobur, bilasizmi, Zulayho Boyxonova haqida qandaydir bir tushunchaga ega edim, lekin ularning samimiyligi, mehribonligi baribir safarda bilinadi-ku, bilasizmi, insonning munosabati. Xalqning sizga bo'lgan mehri, muhabbati bekorga emas ekan. Shuncha bo'larmi, hay hay. Mana Zara, ko'rsatuvimiz zo'r davom etyapti va shu o'rinda sizga bitta savol bor. Xo'sh. Xuddi ayollarni gulga o'xshatishadi-yu, siz ham gulga o'xshataman-da. Shu o'rinda kaktusni o'zbekcha tarjimasini bilasizmi? Siz mana hozir kaktus guliga o'xshatdingiz-a? Yo'q, men sizni hali o'xshatganim yo'q. Umuman ayollarni gulga qiyoslashadi. Kirish qismi hamma ayolni kaktus, hamma ayolni gulga o'xshataman, sizni ham gulga o'xshataman. Xo'sh, kaktusni o'zbekchasi. Siz hozir meni kaktusga o'xshatdingizmi? Yo'q, men hali o'xshatganim yo'q sizni. Bo'ldi, xo'p. Nima savol? Kaktus o'zbekchasi nima? Xumanjir. Ko'rgansiz. Ko'pchilik biladi. Chunki men aytganman-da javobini. Yo'q, ko'rmaganman ko'rsatuvingizni. Xo'p, mayli, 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 mayli. Krushkani o'zbekchasi nima? Ayting, ayting, siz axir bilasiz. Shu o'rinda Zara, bu savolni faqat sizga bermadim. Ko'plab ijodkorlarimizga, mana xonandalarimizga Shahlo ham bor ekan u yoqda, Uminaxon, Ziyoda topishga harakat qilishyapti. Hech kim topa olmadi. Hech kim topa olmadi va buni o'zi kimdan o'rganganimni ham so'rang. Kimdan o'rgandingiz? Dilnoza Kubayevadan. Krushkani tarjimasi. Siz ham bilmagansiz. Men ham bilmasdim. Ha, to'g'risini tan oling. Dilnoza Kubayeva aytdilar. Nima bo'lishi mumkin? Va oxirida o'zlari javob beradilar. Tomosha qilamiz. Marhamat. Krushka o'zbekchada nima bo'ladi? Nima? Krushka. Krushka bo'ladi, nima bo'ladi? Nima bo'ladi? A, o'zbekchada. O'zbekchada finjon? Yo'q. Nima bo'ladi? Sizdan so'rayapman. Krushka nima bo'ladi?
Bular ham bilmaydi, bular ham bilmaydi, bilmaydi, bilmaydi bular. Ha, bular siz tarafda? Yo, men taraf emas, bilishmaydi. O'z aytib qo'ya qoling endi. Nuqul mana shunaqa savollar beradilar bor-ku. Shu konsertda hozir xursand bo'lib chiqsa, topa olmayman. Keyin nastroyeniyam ham yo'q bo'lib ketaman. Yo, mana bu kosa bo'lsa kerak. Kichkina kosa. To'r burchak. Dumaloq. Ruscha kosa. Yevropacha kosa. Yevro kosa. Yevro kosa. Ey, mana shunaqa yomon, anu g'ijim-g'ijim savollar berib biraz, bilasizmi? G'ijim savolmi? Xo'p, g'ijimmi ruschasi nima bo'ladi? Zrastye. Ey, bilmasam endi kostyumingizni qayerdan oldingiz? Zo'r ekan, qizil ko'ylaklar. Rayhon uchun maxsus tiktirib, chiroyli bo'lib, mana qizil ko'ylagim sen uchun emas degan. Kostyum o'zbekchasi nima bo'ladi? Kostyum o'zbekchasi? Da. Ey, bola. Mabodo boshingda pat yemaganmi? Yo, chopon bo'lmaydi. Yevro chopon. Yevro kosa dedingiz-ku? Ha, ha, o'xshatardilar, topdilar. Paltoning o'zbekchasi nima? Palta. Я ничего не понял, но мне нравился. Ichagich bo'ladi. Mana, mana. Stakan bo'ladi. Stakan o'zbekchasi nima? Krushka, krushka. Krushka. Chashka, finjon deb aytamiz. Stakan bardoq deyiladi. Krushka nima ekan? Nimaga shunaqa savol berish yaxshi ko'rasiz? Nima bo'ladi? Men o'zim qiziq qoldim, ko'rdingiz? O'zingiz aytingchi. Nima bo'lar ekan o'rtoqlar? Bir finjon qahva deydi-yu. Hamma balo mana shunda. Krushka deysiz. A, u ham krushka. Chashka. Chashka finjon. Chashka finjon bo'ladi. Krushkasini bilmasam. Nima ekan? Yo, topolmayman. Ayting, o'zingiz ayting. Krushka jon bo'ladi. Krushka jon. Qo'y, boshqa gapdan gaplashaylik. Bilmadim. Mavsulardan so'rayapman. Krushka-da, endi biz krushka deb eshitdik. Pele, pele. Pele bo'ladi. Hozir Shohruxxon kosa dedi-da, endi sizlar pele demaylar. Ay, kosa degan bo'lsa to'g'ri aytibsiz, pele deb xato qilmiz, kosa. Shohruxxon qardan to'g'ri gapiradi. Qizlar, krushkani o'zbekchasi nimadan so'radilar, lekin men topolmadim. Sizlar topinglar, o'zbekchasi nima? Ushlagich. Ushlab ichgich. Ushlab uni ichgich. Ziyoyat bor nima? Yo, men o'zim ham bilmayman. Yo, bildim boya nima edi? Ey, quloqing tom bitganmi seni? Harakat qildi. Yaqinda Nigora Karimboyevaga ham shu savol berganingizni eshitgandim, adashmasam. Kaktus deganmi? Siz eshitgansiz. Krushka nima ekan? Bilmas ekanman. S dan boshlanadi. S? Kartoshkachi. Ya, o'tib ketdi-yu. Hojiboy, Tojiboy, rahmatli aytganlar. Kravat o'zbekchada karavat bo'ladi. Kartoshka o'zbekchada kartishka bo'ladi deb. Bo'pti, mayli, unisi mayli. E'tiboring. Sarxum. Sarxum. O'zi bu savolni Dilnoza Kubayevadan olingan edi, ya'ni krushka so'zining o'zbekcha tarjimasi qanday bo'ladi? Sarxum bo'ladi. Sarxum. Hamkasblaringiz hech qaysi topolmadi. Ha, chunki o'zim ham eshitgan, o'qiganimda voy dedim-da. Sarxum. Bu manbani qayerdan oldingiz deyishingiz mumkin. Davlat tilini rivojlantirish departamentini Telegram saytidan bilib. Oz-oz o'rganib dono bo'lur, qatra-qatra yig'ilib daryo bo'lur deydi-yu. Rostana? Hayli, rahmat. Sizdan yana so'zni so'rab turaman. Bajonidir. Rahmat sizga. Azizlar, bugunchalik sizga taqdim etmoqchi bo'lganlarimiz shulardan iborat edi. Bizni kuzatishda davom eting va yakshanba kuni bilasizmi kim mehmon bo'ladi Zara? Etmang, etmang. Men bilaman. Etmang. Tomoshabinlarimizga hozir ketgan. Lekin juda ham qiziqarli suhbat bo'ldi. Siz kutmagan va biz kutmagan intervyu. Hech qayerda aytmagan gaplar. Shaxsiy hayot haqida. Hozirchalik omon bo'ling, Milliy telekanalda qoling. Biz siz bilan xayrlashishga majburmiz hozircha. Va tez orada ko'rishamiz. Tormizara. To'pa to'g'ri Bobur. Ko'rishguncha azizlar. Xayr.